To'g'risini aytganimda, O'zbekistonda nishonlaydigan bahor ayyomi, bahor bayrami, shu 8-mart bo'lsin, Navro'z bayrami bo'lsin, bu qanaqadir boshqacha shukuh bilan o'tkaziladi-da. Chunki havolar ham o'shanga qarab bahoriy, kayfiyati ham shunaqa bahoriy bo'ladi. Bu yoqda qish hali ketmagan, qish chiqmagan, bahor bayramini kelganini ham his qila olmaysiz-da. Men shu 29-30 yoshimda Moskvada yashab kelyapman. Meni tushunishim bo'yicha shuncha yil yashab kelyapman. Ayollar o'zini yaxshi ko'radi. Rossiyada. Bizda o'zini yaxshi ko'rish deganda nimani tushunish mumkin? Ko'proq jonini oilasi, bolalariga berib, o'shandagini tinch bo'ladi. Shunaqa deb o'ylayman. Farqi shu, to'g'risini aytadigan bo'lsam, ayol kishi o'zini yaxshi ko'rish kerak, o'ziga nima deydi, erkinlik berish kerak. Lekin biz unaqa qilmaymiz. Ayol kishi bizga bolalarim, uy tozala, ovqat pishir, stol, dasturxon yoz, mehmon kut. Dam olish kuni bo'lmasa kerak deb o'ylayman ayol kishi 8-mart. Nima deb o'ylaysiz? O'zbekistondagi bayram bilan muhojirlikdagi bayramni qanday farqi bor? Farqi bormi umuman? Menimcha hech farqi yo'q. Chunki ayollar yeri qayerda bo'lmasin, 8-mart ayollar bayrami. O'zini qayerda bo'lmasin, ayollik his qilishga hech narsa xalaqit bermaydi. To'g'ri, 8-marta hali qorda bor, lekin odamni o'ziga bog'liq. Kayfiyat, bahorlik, go'zallikka his qilish uchun qishi 40 daraja sovug'ida ham mumkin his qilish. Kun bo'yi ishxonada, ishdan keyin uyda oila a'zolarim bilan birga nishonlaymiz. Odam ko'p bizda har doim 8-mart oldinda qizlar, xotin-qizlar ko'p kelishadi. O'sha uchun bizlar ishlaymiz 8-martga. Bizning salonimizda juda ko'p Samarqandga, O'zbekiston, Farg'ona, Andijon har qayerdan ishlaymiz. Ishlaydilar. Qancha oldin taxminan 150 ta. Endi oddiy oila atrofida oiladagilar bilan jamuljam qilib o'tkazamiz. Kichkina ixchamroq bo'ladi har tugul. Hecham uni keng nishonlaganimiz yo'q shu paytgacha. Ota-onam, onamga telefon qilaman. Avvalambor uzoqda yashaganligim uchun tabriklayman ularni. Dilga yaqin xotin-qiz dugonalarimni tabriklayman. Endi xudo xolasa bizni mana shu kichkina kollektivimiz deylikmi biron yerga borib o'tirishni niyat qilyapmiz. Har yili ham uncha nimaga to'g'ri kelmaydi. Yo ishda bo'ladi, yo oilaviy kutishadi. Men vrach akushirga ginekolog bo'lib ishlayman. Ishqilib faqat o'zbek, tojik yaxshi farzandlari, hamma millatlar yaxshi farzandlari dunyoga kelaversin. Rodakiylar, Ulug'beklar, Boburlar, Ibn Sinolar hammasi dunyoga kelaversin. Biz yordam berib xizmat qilib yuraveraylik. Hech qachon hech kim kasal bo'lmasin. Faqat tug'ruxonalar to'laversin. Yaxshi o'g'il-qizlar dunyoga kelaversin. O'zbekistonimizni ham, Rossiyaning ham, Tojikistonning ham demografiyasini ko'taraveringizlar. Mehr bering, e'tibor bering. Mehrga zor bo'lmasin ayol. Ne istaydi ko'nglini biling, sevgiga zor bo'lmasin ayol. Boshqa qanday savdo kelsa ham, dardin ichga yutadi ayol. Qotgan nonni 100 yil yesa ham, baxtlikni kutadi ayol.